Farg'ona shahrida joylashgan tug'ruqxonalardan birida aksher ginekolog lavozimida ishlab keluvchi shifokor Farg'ona shahar ichki ishlar organlari faoliyat muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, 3 nafar o'smir yoshdagi fuqarolar go'yoki uni ish faoliyatida yo'l qo'ygan kamchiliklarni ommaga xabar qilmasligi uchun undan ko'p miqdorda pullar talab qilayotganligini so'rab, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rab ariza bilan murojaat qilgan. Bir nafar o'smir qiz va 2 nafar o'smir yigitdan iborat bezorilar tungi soat 12 larga qadar shifokorni Rishton tumanidagi xilvat joyga olib borib, ham ruhan ham jismonan azoblashgan. Agar jabrlanuvchi yirik miqdordagi pulni to'lamasa, uning ayblarini internetga joylashtirib, o'zini esa yo'q qilib yuboramiz deya popsa qilishgan. Olib keldik, shu arqadan tushirib, mayka o'tirgizib, o'ziga keltirib, o'sha chalzigini qo'rqitib, boshqaga telefon qilgan bo'lib turib, bo'ldi, joy tayyormi deb qo'rqitib, qaytarib mashinaga solib, shu ko'zini berib qaytarib ketdi. Bor budi shilinib, o'zi esa kaltaklanib, Oltariq tumanidan o'tuvchi magistral yo'l yoqasiga tashlab ketilgan jabrlanuvchi ichki ishlar bo'limiga yordam so'rab murojaat qiladi. Zudlik bilan olib borilgan qidiruv-surishtiruv ishlari natijasida bezorilar ushlanadi. Jinoyat sodir etgan fuqarolar qo'lga olinib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi V bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, shu fuqarolarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Har qanday jinoyatga qonunlarimizda tegishli jazo belgilangan. Bezorilar shifokor ginekologni qaysi qilgan gunohi uchun o'zboshimchalik bilan jazolashga urinishlari sabablariga tergov surishtiruv ishlari davomida oydinlik kiritiladi. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.